Assalomu alaykum barchaga Sho'x Trade obunachilari. Bugun biz sizlar bilan Exness brokerdan ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz. Ushbu video ostidagi ссылка orqali Exness brokeriga kirib olamiz. Ko'rishinglar mumkin va Exness brokeri bizni shu saytga olib kiradi. O'ng tomonda turgan Sign in knopkasini bosib olamiz. Bosganimizdan so'ng уже akkaunt yaratishga o'tamiz, ya'ni create an account. Bosganimizdan so'ng country chiqadi. Countryga biz O'zbekistonni kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, O'zbekistonni kiritgandan so'ng email, ya'ni Gmailni kiritganimiz yaxshiroq. O'zingizga xavfsiz bo'lgan Gmailni kiriting. Xo'p, Gmailni kiritib bo'lganimizdan keyin o'zimizga bitta password o'ylab topamiz, ya'ni 8 tadan 15 tagacha simvol bo'lishi kerak. Bosh harfi katta harf bilan boshlanishi kerak, iloji boricha sonlar qo'shinglar. Password kiritib oldik. Pastdagi continue tugmasini bosib olamiz, davom ettirish. Xo'p, akkaunt yaratildi уже bizda. Keyin bu saytdan biz chiqib App Store yokida Play Marketga kirib olamiz va Exness programmasini tortib olishimiz kerak bo'ladi. Exness deb yozib olamiz va ko'rishingiz mumkin, ikkinchida turgan sariq Exnessni tortib olamiz. Exness tortib bo'ldik. Endi приложение kiramiz Exnessga. Kirganimizdan so'ng ikkinchida turgan oq knopkani bosdik va bu yerga birinchida turgan Gmailimizni kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Gmailimizni kiritdik va qo'ygan parolimizni kiritib olamiz. Parolimizni ham kiritdik. Davom ettirish tugmachasini bosdik va programmaga parol o'ylab topamiz. Farqi yo'q, o'zingizga bezopasностьlik bo'lsa bo'ldi. Face IDni kiritib oldik. Xo'p, endi o'ng tomondagi profil tugmachasiga bosamiz, настройкаga o'tamiz va uchinchida turgan knopkani ham bosib olamiz. Bosganimizdan so'ng языкка ingliz tilini qo'yib qo'yamiz, angliy язык. Bizga oson bo'lishi uchun Exnessga qayta kirib oldik. Xo'p, biz profil aktivatsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun complete profilga bosamiz. Bosganimizdan so'ng 3 xonali bizga topshiriqlar beradi. 3 etapli. Xo'p, birinchi o'rinda Gmail'imizga SMS yubordik. SMS kodini yozib olamiz. Gmail'imizga SMS keldi. Yozganimizdan so'ng telefon nomerimizni yozamiz. O'zim telefon nomerimni yozib qoldirdim bu yerga. Continue tugmachasini bosamiz. Xo'p. Xo'p, SMS ham keldi. SMSni kiritib olamiz. Kiritib olganimizdan so'ng bizga pasportimizdagi 18 yoshdan baland bo'lishi kerak. Pasportimizdagi to'liq ma'lumotlarni kiritib olamiz. Ism, familiya, tug'ilgan yil, oy, jinsiylarni kiritib olishingiz kerak bo'ladi. Kiritib olganimizdan so'ng birinchi bosqichdan o'tgan bo'lamiz va ikkinchi bosqich uchun complete profil yana bir marta bosib olamiz. Xo'p, ikkinchi bosqichda bizga savollar berishni boshlaydi. Shu savollarga tezda javob berib chiqamiz o'zimiz haqimizda, ya'ni necha yil ishlamoqchisiz, qancha daromad topmoqchisiz, shunaqa savollar beradi Exness. Xo'p, bu savollarga tez-tez javob berib chiqaman. Ko'rib olib, o'zingizlar qaytarsanglar bo'ladi shu narsani. Xo'p, tugatib bo'ldik va biz bu yerga pasportimizdagi to'liq ism, familiyamizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Kiritganimizdan so'ng qabul qilib olamiz, submit dokumentni yuboramiz va biz bu yerga pasportni bosib olishimiz kerak bo'ladi va pasportimizdagi shu rasmni joylashimiz kerak bo'ladi. Pasportni joylab bo'lganimizdan keyin уже ikkinchi bosqichdan ham o'tgan bo'lamiz va uchinchi bosqich uchun complete profil yana bir marta bosib olamiz. Xo'p, uchinchi bosqichga biz yashash manzilimizga kirishimiz kerak bo'ladi yokida haydovchilik guvohnomamizni shu yerga rasmini kiritishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz MyGov.uz deb yozib olamiz. Xo'p, saytga kirib olganimizdan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Ro'yxatdan o'tmaganlar bo'lsa, bemalol ro'yxatdan o'tib olsanglar bo'ladi. Barcha taniylarni kiritib, ro'yxatdan o'tib olganlar bo'lsa, yashash manziliga o'tib, pochta indeksda skrinshot qilib joylasanglar bo'ladi yokida haydovchilik guvohnomanglar bo'lsa, shuni rasmga olib, rasmini qo'ysanglar bo'ladi. Biz qo'yib rasmga olib olgandik. Endi buni qo'yib olamiz. Qo'yib olganimizdan keyin submit dokumentni bosib, уже 24 soat ichida qabul qilishadi. Bitta обновить qilganimizdan keyin уже biz ro'yxatdan o'tgan bo'lamiz. Xo'p, endi men sizlarga MetaTrader 5 ga akkaunt ulashni o'rgataman. Birinchi o'rin Exness programmasiga kirib olamiz. Plus tugmachasini bosib, real akkauntga o'tib, standart continue bosamiz, standart yaxshiroq. Va akkauntga ism o'ylab topamiz. Misol uchun Shuh Trade deb yozib qo'yamiz. Bu meni o'zimnikim. Xo'p, ism qo'yib bo'lgandan keyin leverage, ya'ni plechoni biz 1 ga 2000 qilib qo'yamiz, iloji bo'lsa. Xo'p, pasport o'ylab topamiz, ya'ni birinchi harf kattada bo'lishi kerak, keyin qanaqadir simvol bo'lishi kerak, son yoki shunaqa. Continue tugmachasini bosamiz va bizda o'sha akkaunt yaratilgan bo'ladi. Xo'p, qaranglar, akkauntni MetaTrader 5 ga ulash uchun detailsni bosib olamiz birinchi o'rinda va settingga o'tib olamiz. Keyin bu yerda Exness MetaTrader Real 2 ni kopirovka qilib, MetaTrader 5 platformasiga kirib olamiz. Bu yerda Exness brokerida serverga MetaTrader 2 ni bosib olamiz Real. Keyin hop, loginga kirib, Exnessdan kopirovka qilib olamiz loginini. Loginni bu yerga joylaymizda. Keyin qo'ygan parolimizni, vidite parol deb qo'ygan, shu yerga yozib olamiz. Yozganimizdan so'ng akkauntga kirsak bo'ladi, o'sha real akkaunt ochilgan bo'ladi. Xo'p, real akkaunt ochilgan bo'ladi va Exness programmasiga o'tib olib, xo'p, keyin sizlar bemalol depozit qilishinglar mumkin bo'ladi, ya'ni Visa karta orqali. Visa karta kiritilgan pasportdagi shaxs nomiga ochilgan bo'lishi kerak.